Siz axir osmonni olmoqchi bo'lsangiz, ne uchun yelkamni tutib bermaysiz? Standings 187. President Shavkat Miromonovich Mirziyoyev is so much inspired to host 2026 Chess Olympiad and would be more than happy to invite the distinguished delegates to the magical and historical country, Uzbekistan. Thank you very much. Yigitlarimiz Sloveniya, Slovakiya, Germaniya, Armaniston va Niderlandiya terma jamoalarini mag'lub etib, turnir favoriti AQSh va Hindistonni ortda qoldirishdi. Shaxmatning o'zgarmas qoidasi oqlar boshlab beradi. Natijalar esa tabiiyki ranglarga bog'liq. Oh my god! Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Men Jahongir. Jahongirjon, assalomu alaykum. O'zim nomimdan, O'zbekiston xalqi nomidan tabrik. Mana shu g'alabalar muborak bo'lsin. Iloyim, bu oxirgisi bo'lmasin. Yana bir marta qizlarimizga ham mening nomimdan tabrik, rahmat, murabbiylaringizga, prezident, alohida tashakkur va rahmat aytib aytasiz.